Barchalarga salom bo'ladi. Sizlar bilan Freezy Pavagimol. Bugungi rolikimiz Buldrop saytida ko'ramiz. Kam usul bilan kattaroq yuksalib ketishga harakat qilamiz. Endi Buldrop saytiga o'tamiz. Bu men Telegram kanalim bo'ldi. Bu yerda nima qilaman mana bu yerda promo kodni tashlab turaman. Mana ko'rishinglar mumkin. Qimmat promo kodni tashlaganman. Bu keysga bolalar bemalol olib tekinga ochishinglar mumkin. Bu Buldrop saytida o't olishlar maqsad beraman. Silkasi profilda bo'ladi. O't olishlar maqsad beraman. Sizlarga foydasi tegadi degan umiddaman. Bu yerda kuniga obunachilarim 360 yukida 60 chiqib ketishadi. Yukida undan ham ko'proq. Hop, endi bular mana Buldrop saytiga o't oldi. Endi 500 ming so'mga balans dollar olganmiz. Hozir 500 ming so'mga Freezy promo kod orqali qancha yuksa chiqasicha sizlar bilan birga ko'ramiz. Endi qanaqa qilib menga o'xshab balans oldirmoqchi bo'lsanglar, men plyusga bosasizlar. Yoki nima bitta to'ldirish ham kashloni bosasizlar, yoki nima menyu bosib pastrochsizlar, papaning balans turibdi. Hop, sizlar Uzcard, Humo, Visa, Click, Steam, kriptovalyutadan ham to'lashlar mumkin. To'lab turinglar, o'zbekcha qilib oling. Hop. Uzcard, Humodan to'ldirmoqchi bo'lsanglar, qaranglar bolalar, sizlarga misol uchun 780 mingga to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 5000 ming coin beradi. 780 ming coinga 780 mingga Nauchkam bulcoin 5000 bulcoin arzimagan 5000 bulcoin sizlar agar promo kod degan joyga Freezy qanaqa qilib ko'paytiraman Freezy qilsanglar bolalar sizlarga 6,5 ming beradi, 6102 beradi. Ko'rasizlarmi, sizlarga 1000 bulcoindan o'sha qo'shib beryapti. O'shanda Freezy qilinglar, keyin bitta tashlagandan keyin yana tashlay olasizlar mana. Bitta tashlagandan keyin yana tashlay olasizlar. Va sizlarga 20% qo'shadi. Xo'p, endi keysiga o'tamiz. Qani Freezy promo kod qanaqa omadligini ko'ramiz. Xo'p, Megalodondan kelinglar 5 ta ochib ko'ramiz hozir. Mana 5 ta ochib ko'ramiz. Nima tushishini men bilmayman. Hozir biz kam sum bilan, atigi 500 ming so'm bilan biz kattaroq hisob ketishga harakat qilamiz Buldrop saytidan. Xo'p, bizga atigi 300 ming zarar yuqori xavf qilamiz. Endi 5 ta profit go. Xo'p, 3000 kelinglar endi o'rtancha xavf qilib ko'ramiz. Davay 5 ta profit tak bizga hozir nima tushar ekan? Hop, 3 ta profit. Davay bitta namaniyasi tush. Hop, endi bitta ochamiz. Qani bitta nima tushar ekan? Hop, bizga yaxshi. Yana bitta profit. Bizda tishlam yig'iladi. Bu yaxshi 2,5. Mana bunaqa tishlar yig'iladi bolalar. Bu bitta ochganimizda bizga yana tishlar beradi. Bu tishlardan bizga skin tushadi. Hozir ko'ramiz qancha skin tushar ekan. Hozir yuqori xavf qo'yinglar, bitta profit vashi cho'tki bo'ladi yuqori xavf. Ya'ni katta risk. Yaxshi 1000 tushdi, ko'rasizlar, bolalar yuqori xavf zo'rda bolu. Tak, yana bitta profit 262. Endi 3 tali profit. Hozir ko'ramiz bizga nima tushishini. Hop, 2,5. Endi kelinglar tishlarimizni almashtirib olamiz. Mana pastda almashtiruvchilar. Bizda 25 ming tish bor. Hop, va ko'ramiz bizga nima tushishini. Mana birinchisini tanladim. Yaxshi, o'sha 3000 tushyapti pashti. Hop. Kelinglar endi bizni men blokadamiz, zona shunaqasini ochib ko'ramiz. Hop, albatta bolalar obuna qo'yinglar, turkiga harakat qilamiz. Obuna qo'ysalar juda xursand bo'lardim. Menga katta motivatsiya bo'ladi. O'shancha o'tib qo'yishinglar, obuna qo'yishinglar maqsad beraman. Endi menga motivatsiya bo'ladi bolalar. Addushi xursand bo'lardim. Va videoga like bosish esingizdan chiqmasin. To'xtanglar, endi kesikdan ochib ko'ramiz. Kesikdan ham normalniy beradi tak. Hop, mana shu atlayin degandan keyin kesikdan 5 ta ochib ko'ramiz. Hozir bizga nima tushar? Voy, kichik. Voy, bolalar, kichik xavf. Mayli. Hozir buni 2,5 ko'rasizlar, yuqori xavf qilamiz va 5 ta profit go. Qani nima tushishini sizlar bilan birga ko'ramiz. 2,5. Hop, endi 10 ta yetmas ekan. Hop, davay bitta namaniyasi chor. 2,5 3000 esa ham bo'ladi pashti. Hop, bizga yaxshi 3000 tushdi. Tak, yana 5 ta profit 876. Endi bu keysdan chiqamiz. Biz Megalodon degan keysga o'tamiz. Hozir bizga Megalodon keysdan nima tushishini sizlar bilan birga ko'ramiz. 4 ta basic propust ochamiz. Hop, bizga nima tushar ekan? Hop, bizga 2,5 ming tak propust bilan yuqori xavf qilamiz. Qani go 4 ta propust da bitta namaniyasi chor. Yaxshi. Endi 5 tali davay bitta namaniyasi tush.
yaxshi 5000 tushdi, ko'rasizlarmi bolalar? Frezi promogida qanaqa omadligini. Albatta balans o'ldirayotganda Frezi qilinglar. Tak yana 5 ta profit. Davay bitta namanasi chor. Hop, bu keysdan chiqib tishlarimizni almashtirib olamiz. Tishlarimiz 30 mingta bo'ldi. 30 mingtaga 3,5 mingdan bersa kerak. Hop, o'rtadagini endi tanlaymiz. Yaxshi ko'rasizlar, 3,5 ming berdi. Hop. Tak, meni bosamiz, endi shaxsiy kabinetga o'tamiz. Buni sotamiz. Uje bizda 7000 pul coinimiz bor, ko'rasizlarmi bolalar? Hop. Endi mashina ochib ko'ramiz. Bu 11 ming turar ekan. Uy. Tak, endi biz stansiya degan keysni ochib ko'ramiz. Qani 4 talik go, nima tushar ekan? 3 talik go. Nima tushar ekan ko'ramiz. 428 yedirordi bu. 5 ta yuqori xavf va yuqori xavf bo'lmas ekan. Ayo bo'lar ekan. Qani 5 ta profit bilan ochib ko'ramiz, nima tushar ekan. Hop, bizda уже 6000 pul coin bo'lsa, endi Megalodonga qaytamiz. Megalodon yaxshi beryapti-da, tak. Hop, yuqori xavf da 5 ta profit. Hop, bizga voy 3000 300 minus 2,5 ming, tak, yani 5 ta profit. 3,5 ming yaxshi. Tak, yana 5 ta profit. Yana 5 ta profit. Hozir bizga nima tushishini ko'ramiz. Hop, endi 2 ta profit. Endi bitta ochamiz bolalar. 788 yaxshi. Yaxshimi? 3000 yaxshi, ko'rasizlarmi bolalar? Bitta yaxshi beryapti. Tak, yana bitta profit. Bitta ochish cho'ti zo'r beryapti. Bitta ochib ko'ramiz. Davay, endi namanasi ber. Voy, bitta zo'r berdim deb o'zidan ketibdim, ha. 2 ta profit, tak. Yana 2 ta profit. Hop, bitta profit. Hop, endi 5 talik yetadimi? 4 taligi, 3 taligi, 2 taligi, hoppa. Hop, mana qilamiz endi 2 ta profit. Hop, yaxshi. Endi mana qilamiz, yana 2 ta profit ochamiz. Hop, yana mana qilib bitta profit ochamiz va bizga 469, yana bitta profit. Yaxshi, 3000 ko'rasizlarmi, taktigan jinnisi bolalar. Endi 4 ta profit. Zato bizga tishlab beryapti bolalar. Voy, endi yomon yedirib tak. Endi 2 ta profit. 2000. Hop, endi 3 ta profit. Endi bitta profit ochamiz. Hop. Endi yana bitta profit. 406, tak. Yana bitta profit. Tak, yana oxirgi ochishimiz. Ho, yaxshi. Bitta davay yana 3000 liberor. Na, bo'ldi. Endi tishlarni almashtiramiz. Tishimiz 43 mingta уже ko'rasizlarmi bolalar? Yaxshi. Endi ham oxirgisini tanlaymiz. Hop. 5000 beryapti. Yaxshi. Hop, endi bolalar biz PUBG ga o'tamiz. PUBG ga o'zib ko'ramiz nima tushishini bizga PUBG da. Hop. Kelinglar. Mana Lamborghinidan bitta ochib ko'ramiz da bolalar. Go. Sizlar like bosgan bo'lsangiz bo'ldi. Sizlar like bosganingiz uchun va obuna bo'lganingiz uchun ochaman. Agarda obuna bo'lgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Voy. Hop, mayli bolalar, endi nima bo'lsa bo'ldi. Poseidonni 2 ta yuqori xavf qilib profitda nima bo'lsa bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi. Endi 3 talik profitda va bitta normalniy narsa beror, 100 chiqarib ketdik kattaroq. Vo, yaxshi. Oxirisi berib qoldi. Sirasi chiqib olamiz. Bolos 500 ming so'mga buldirib saytdan Frezi promkod orqali hozir ko'ramiz. 487.
Hop, shuni ruscha qo'yinglar, ruschada ko'rsatadi chunki necha yuz chiqsak 8545 yuz chiqasamiz. Buldirib saytdan 500 ming so'mga atigi kam sum bilan mana katta yuz chiqasiga ko'rasizlar bo'ldi. Albatta videoga like bosib qo'yinglar va obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr bo'lsin, sizlar bilan Frizi